Hammaga salom, do'stlar. Bugun sizlar bilan Glebs. Bugun man qaydaman o'zi? Kompyuterda qarachi. Glebsni ig'vo qilishdan kim desa-da, uyam berdi. Uf, vazifani erma qilay ertami. Qani, like bos, obuna bo'l, boshlab. A, bo'ldi, boshlaymiz. Opa. Birinchisi nezirlib, mayli, go'sht olamiz. Bo'ldi, to'llayam bo'ldi. To'silib 57 ta ichida yo'qdim. 57 ta qilib beribsizlar mana sizlarda video. Man va'damda turaman, do'stlar. Qanaqa video olib? 57 ta dedi, mana yig'ib berding 57 ta obunachi. Buni o'ldim, mana parkur. Ya. Yonyapman, do'stlar. Sekin o'tib o'lib qoldim. O'pa, do'stlar. Xo'p, do'stlar, bu yerda o'tish easy, oson. Demani o'tsam. Eshikni yopib qo'yib. Kompyuter zo'r ekan, ichida qimmatroq va kattaroq. O'pa. Bir pasda 3 ta like yig'ibdi, do'stlar, o'g'rilik qiluvdim bankda. Nima? Hech nima bo'lmadi. O'pa, do'stlar. O'pa. Hop, o'pa. Böyle o'tib. Yo'q. Hozir yana shu yerga kelib videoni yoqaman. Xo'p, do'stlar, yana mana shu yerga keldim, o'tdim, do'stlar. Ya, nima bo'ldi hozir? Mayli. Daraxtlisi ekan, bu safar daraxtlidan o'tar ekanman. Like, obuna bosib ketinglar, iltimos. Qanaqa video olsam ekan? 57 ta obunachi chiqib berdinglar. Mana shuni o'ldim endi. Ya 56 ta bo'lib qolsa, yana bu videoni o'chiraveraman. Yana buni like bossaman. Nima qilaman? Yana buni qo'yaman. Gapirganimdan tushib ketdim. Yana tushib ketdim. Iltimos, like, obuna bo'lsanglar. Glebs, Men qayda gapirdim? Mer sizmisiz? Ha. Nimaga gapirsiz? Ha, men mashina orqasida turibman. Xuddi shuda kirib tushib ketdingizmi? Ha, Kallangiz katta, qani kirdingiz? Meni irmog'im, meni kallam katta emas. Hop. Do'stlar, to'g'risini aytaylik, Merni kallasi katta-ya. Qanaqa so'ygan ekan? Meni kallam katta emas. Man katta debdimi? Kichkina debdimi? Kichkina emas. O'rtanchimi? Yo'q, Qanaqa? O'rtancha dema, o'rtancha emas. Bilmadim nima debdilar. O'zim bu yerga o'tib, keyingisi zombilik ekan, do'stlar, o'pa. Zombilisida o'tib ko'ramiz. O'tib ko'rmamiz ham. Tushib ketdimda, qana ko'rasizlar. Tushganga maydab o'taman deganimda tushib ketdi. O'pa, do'stlar. O'tib olibdim ham. Mana shundan ham o'tib olsam, Ha, ajab bo'l, Glebs. Men o'zi ajab qilaman-da sizni. Nimaga? Men mashinani tashlab ketdingiz-ku. Boshqa jetillarchi. Avval bayramda ketdim. Men uxlab qolmanmi? Ha, Do'stlar, men ham ketmanman. Mashina maza qilib o'tirasdim. Bu yerda parkur qilgungacha. To'g'rimi, do'stlar? Bayram yaxshi, unaqa parkurlarga o'tma. Mayda o'tdim. U bu o'yinni qanaqalik bilmayman. Endi portal bo'lsa kerak. Bu yerda o'tib, endi portalida keldik. O'pa, do'stlar. Mayda o'tib, bu yerda o'tib, mayda o'tib, keyingisi cho'llik. Ya suv yo'q ekan-ku. Mayli, jo'nab ketdi. Yana qo'y go'shtidan yeb olamiz. Qo'y go'shti foydali desizlar. Nima qaynamda foydali emasini tutganimda o'lishimdan oz qoldi. Mayda o'tib, nerdi mingisi ishlabdi yaxshi, anaqa luk-luk qilib qo'yibdi. Ay, men ham zo'r ishladi o'zi. Ha, xuddi zo'r ishladi. Ayni kalla sig'masdan turib ketib, yani kalla zo'r deydi. Shu bilan yutdimiz. Ya mer, nima qildingiz siz? Ha, menda nima ayb? Sizda da ayib. Nima gap? Ha, tushirib qo'ydingiz-ku. Men buni aytmabdiman, tushib ketgan edi. Mana aytibdi mana. Like obuna bo'lsang, iltimos sizlar. 3 ta like yig'sani merni ajrashtiramiz. Xotini bilan. Nima gap? Siz ham meni shunaqa qildingiz-ku. Ajrashtiraman xotiningiz bilan. Ajrashtira olmasak-ku. O'shani ko'ramiz desizlar. Shu 2 ta like yig'ib beringlar. Hammaga xayr desizlar. Sizlar bilan Lips bo'ldi, bu yo'lda o'tib, ikkinchi chiqsa ham bo'ladi. Nima qilasizlar ayligini? Ha, qilaman. Obunachilar 2 like yig'ib bersa, ikkinchi qismi chiqaraman. Ha, bo'pti desizlar hammasi.